Assalomu alaykum. Shavot Avto kanali obunachilar, do'stlar, bugun sizlarga qip-qizil svetda Nexia 3 ko'rsataman. 2017-yilda ishlab chiqarilgan, holati zo'r, прямой yegan nomerni yozib qo'yaman, telefonlashib olishingiz mumkin. Narxi 85 million so'm, 103 ming kilometr yurgan. Bu чисти ravon bo'lib chiqqan ekan. Mana holati ham zo'r, aquaprintlar bo'lgan. Mana bellar ham полный aquaprint, rullarni qizil nelar o'ralgan. Mana shumka ham bo'lgan ekan, полный. Ham meri beton bo'lib turibdi. Полный shumka ekan mashin. Xullas, chexollar ham o'zini mos qilib tikilgan, holati zo'r, 103 ming kilometr yurgan. Chexolning ustidan nakitka ham tashalgan ekan. Chexollar ham o'zini mos qilib tikilgan ekan, holati zo'r. Bu ravon eksport variant bo'lib chiqqan do'stlar, holati zo'r, полный shumka bo'lgan. Mana 4 eshigida bor ekan, krelosida yo'q ekan. 4 eshik, patolog, poli shumka qilingan, metan gazi bor. Xullas, tayyor avtomobil do'stlar. Narxi 85 million so'm aytib turibdi. Прямо egani telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olishingiz mumkin. Xotin-qizlar, ayollar uchun zo'r svet do'stlar. Olasizlar, haydab yuraverasizlar. Bu 2017-yilda ishlab chiqarilgan Nexia Ravon 3, чисти ravon bo'lib chiqqan eksport variant. Bularda ozgina motor qismidan ham, zashitalaridan ham o'zgarish bo'ladi baribir. Yaxshi taraflama, mana. Balonlari zo'r, ish o'rnida ozgina vakuumlik joyi bor ekan, kraska deyz berish kerak ozgina, lekin holati zo'r edi. Cho'tki holatda turibdi. 2017 prямо yegan nomer turadi, telefonlashib, kelishib olishingiz mumkin. Holati cho'tki. 103 ming kilometr yurgan. Metan gazlari bilan like bosamiz, videoni qizil Nexia 3 izlab yurganlarga tashlab qo'yamiz do'stlar. Hammaga omad.